Salom bolajonlar. Ahvolingiz yaxshimi? Bir pasda qish fasli ham kelib qolibdi. Yangi yil bayramiga ham sanoqli kunlar qoldi. Uddaburon mashinalarimiz ham qishdan zavq olishyapti. Qani ketdik, ularni birgalikda tomosha qilamiz. Salom pochtachi amaki. Salom Mimo, qalaysan? Yana pochta kelgan ko'rinadi. Ha, qor bo'lishiga qaramay pochta tinmayapti. Unda kech tushmasdan tezroq keta qolay. Do'stlar, men hozir kelaman. Yaxshi bor, Mimo. Mimo, ehtiyot bo'l. Hamma yoqda oppoq qor, lekin menda pochta bor. O'z ishimni sevaman, bu menga kelmas malol. Mana qish ham kelib qoldi, yangi yilga oz qoldi. Qor yog'ganini ko'rib, barcha quvonchga to'ldi. Salom amaki. Salom, xayrli kun. Pochtangizni olib keldim. Pochtani vaqtida olib kelding-da. Nabiralarim xursand bo'ladigan bo'ldi. Rahmat. Mayli amaki, endi men bora qolay. Ha, bolakay, tinchlikmi? Hali ham ketmabsan? Ha, amaki, yer muzlab qolibdi. Sirpanib ketyapman. Sabr qil, men hozir kelaman. Amaki, bular nima? Hozir bilib olasan. Qani, endi yurib ko'rchi. Juda ajoyib. Bu zanjirlar qor va muzda bemalol harakatlanishingda senga yordam beradi. Rahmat sizga amaki. Oh, yo'l bolakay.